Polni nagarlar chiqdi. Mana filtrimiz bir minut ishlagan ekan, shuncha o'zim yurib chiqardi. Bilasizlar, bu apparat nima ishlar qiladi? Xudo xolasa, bu apparat shu motorxonaning, ya'ni antifriz sistemasini, salon pechkalarini chistка qilib tashlaydi. Ya'ni ishlarda mana shunaqa filtrlar bo'ladi. Apparatimiz заводской bo'ladi, hech qanaqa qo'li bo'la bo'lmaydi. Ishlatganda sovuq suv ishlatmaydi, issiqqina mana par chiqib turibdi. Shu ya'ni motorda головкаga o'sha motor nima deydi, bloklarga zararsiz, ya'ni o'sha suv isitib sistemani polni tozalab chiqadi. Xudo xolasa, bilasizlar, endi заводской narsa bo'ladi. Mana shu narsa rossiyskiy bo'ladi. Ko'p hech qanaqa qo'l bola emas demoqchiman. Ko'pchilik aka, bu qo'lda yasalgan deyishi mumkin, yoki qo'lga yasalgan shunaqa motorchiliklar bilan, ya'ni sistema tozalaydigan apparatlar radiatorlarni teshib tashlayapti, boshqa qilyapti degan akalarimizga savollarga javob. Bu tomonda mana ligrovkalari bor, polni davleniyalari bor, kraniklari bor, ulchatlari bor, suv issiqlik sistemalarini aytib beradi, plus knopkalari bor. Kimga shunaqa, ya'ni sistema, motorxonani antifriz sistemalarini tozalab berish kerak, xizmatlari kerak bo'lsa, kelaverasiz. Bekzod ukamiz tozalab berib, akkuratni qilib ishlaringizni bitirib beradi inshaalloh, xudo xolasa. Bu apparat o'zi savol tug'iladi, nima uchun kerak? Bu apparat pechka slaviy ishlasa qish kunida, suv ko'tarilib ketsa qishda yoki ko'tarilmasa suv shu joyida hech narsa yechmasdan ikkita shlanka bilan xamut bilan tez o'rnatadi. Davleni bilan polni tozalab chiqadi, bloklarning ichini. Qo'ldan shu suv sistemasini tushundingizlar-ku? Polni achishga qiladi davleni bilan 220 o'sh motorchigi bilan. Ular shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, olib kelasiz, sifatli qilib, akkuratni qilib, chiroyli qilib xizmatlarni qilib beradi yigitlar. Bunaqa xizmatlarni ham ko'pchilik so'rashdi. Shuni yo'lga qo'ydik, xudo xolasa, nasib bo'lsa, kelsangiz, sifatli qilib xizmatlar qilib beramiz. Apparatimiz bitta ispankamizga filtrlarga yig'ib oldi, musorlarni e'tibor qiling. Kompotda chist qilib beryapti. Shu filtr ichidagi musor to'kib ko'rdik, mana shu chiqdi ichidan. Ko'rasizlar? Polni nagarlar chiqdi. Mana filtrimiz bir minut ishlagan ekan, shuncha o'zim yurib chiqardi. Bu примерно 40 minut, yarim soat, 1 soatda atrofda turish kerak, mashina holatiga qarab. To'g'risi, kesarazlar, ana shu Bekzod ukamiz 6 yil qilib ishlarini qilib beradi. Buni ichida ximikat soladi. Xudo xolasa, u ximikat mashinaga zarar qilmaydi. O'sha nagarlarni tushirish uchun ximikat soladi. Xolos, chist qilib mana shunaqa top-toza qilib beradi. Akamizni ham dardlari salon pechka, ya'ni salonning ish qismi yaxshi isitib o'tirmagan ekan. Shuni xudo xolasa hozir bartaraf qilib beramiz.